va farog'atga qobla shug'lik. Xotirjam vaqting bor, bemalolsan. Boshingga tashvish kelib, bir narsaga mashg'ul bo'lib qolmasingdan avval xotirjam vaqtingni qadriga yet. Va hayotaka qobla mavtik. Modomiki hayotsan, yuraging urib turibdi, nafas olyapsan. Alloh taolo senga bergan ne'matlardan foydalanyapsan, ishlatyapsan. Kimgadir foyda beryapsan, kimdandir foyda olyapsan. O'lim kelganda shularning hammasi to'xtaydi. O'zing uchun biron bir amal qilishing to'xtaydi. Nafas olishing to'xtaydi. Yuraging urushdan to'xtaydi. Ko'zlar qiyomatga qadar yumiladi. Hayotli vaqtingda o'lim kelmasdan oldin g'animat bilki, yaxshilik qilib qol. Ibodat qilib qol. Zero ad-dunyo mazra'atul oxira. Dunyo oxiratning ekinzoridir. Bu dunyoda ekin ekki hosilni qiyomatda o'r. Alloh subhanahu va taolo insonga sog'lom butun bir jismimizni go'zal qilib, haybatimizni, hay'atimizni chiroyli qilib, sog'lom qilib dunyoga keltirdimi? Bu ne'matni qadrlaylik birodarlar.